Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Namangangacha 5 ta iPhone 17 gacha ko'tarildi. Ko'ramiz, namanganlik akalarimizni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Assalomu alaykum. Qornay aka. Bu odam begona emas-ku. Bular o'zimizning yaqin tanishimiz. Eng qizig'i, o'zim kutib olaman, o'zim almashtiraman dedilar-yu. 5 ta iPhone 17 ni. 4 tasi Pro Max, bittasi Pro. Общий $8300 narsa. Namanganda nimaga almashamiz? Endi mana shu endi arziydimi yo'qmi bilmayman. Mana shu Gentrani sizlar uchun. Bu planda yo'q edi. Bugun hozir mana shu 1 soat oldin topshirib olib keldim. O'rtoqlar 2 ismli gugurt Gentragacha chiqib ketdi. Tushmasmi bu? Chimchilab yuboring mana. Mana ham chimchilab ko'rsatib berib yuboryapman. Aka, yili nechi buni? Buni yili 19, kraskalari toza, olgan odam ham bemalol xijolat qilmaysizlar. Hamma yo'g'ini tekshirtirib, bugun hozir aytayapman, hali 1 soatdan bo'lmadi. Nech pul eng qiziq joyi? Nech pulli mashina? Bu 9,5 ga tushdi bizga, lekin 2 sim $9,500 ga ko'tarildi o'rtoqlar. Pashti pochka-yu. Almashayotgan telefonlaringizni bitta-bitta tekshirib olasiz. 17. Aha, 17 Pro Max, Pro Max. Aka, rozimisiz? Aka, siz ham rozimisiz? Mana tantanali ravishda. Qachon qilaverasiz notarius? Hozir notariusga ketdi. Men haydayman. Men hay. Bo'pti. Ketma. Ya. Gentra ozodni nomiga o'tdi. Aka, maza qildingizmi? O'zi nimadan maza qilasiz? Mana shu videoni kommentariyasiga Note Ultra yorvordingiz deb yozishsa, haqiqatda maza qilardim men. Namanganlikka rostdan yorvordi. Keyingi manzil Toshkent. Toshkentgacha kimdir nimadir almashtirib qo'ymasa, final Toshkentda bo'ladi. Ko'ramiz Toshkentliklar nima almashadi. Nimaga almashar ekan? Nima